saxovatli zaminimizning har bir qarich yeridan suv resurslaridan oqilona foydalanish muhim masala hisoblanadi bu borada amalga oshirilayotgan ishlar joriy etilayotgan yangi loyihalar oliy majlis senatining agrar va suv xo'jaligi masalalari qo'mitasi a'zolari tomonidan o'rganib chiqildi hamda alohida e'tirof etildi buxorodan muxbirimiz xabar beradi qo'mita a'zolari dastlab buxoro tumanidagi o'ktaym ibrohim to'qli fermer xo'jaligi negizida tashkil etilgan tomorqa xo'jaliklarini rivojlantirish ilmiy amaliy markazida bo'lib uning faoliyati bilan yaqindan tanishdilar shu yerning o'zida tajribali tomorqachilar fermer dehqon xo'jaliklari va mahalliy kengash vakillari bilan bo'lgan uchrashuvda ekin yerlari va suv zaxiralaridan samarali foydalanish borasida olib borilayotgan ishlar erishilayotgan natijalar mavjud muammolar atroflicha muhokama etildi ta'kidlanganidek saxovatli zaminimiz imkoniyatlaridan samarali foydalanish har doimgidek bugun ham dolzarb vazifa sanaladi shu maqsadda keyingi yillarda buxoro viloyatida ham e'tirof etishga arzigulik amaliy ishlar yangi loyihalarni amaliyotga joriy etish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilayotgani qayd etildi shundan so'ng senat a'zolari buxoro tumanidagi ipakchi qishlog'ida yarim asrdan buyon tut ko'chatlari yetishtirish bilan shug'ullanadigan rahmon ota xo'jaqulovning ish tajribasi bilan tanishdilar bu daromad faoliyat turining pillachilik tarmog'ini rivojlantirishda muhim o'rin tutish asnosida tomorqachilarning ham tuzukkina daromad topishayotganiga alohida e'tibor qaratildi dala atroflari uzum ekish ham bu yerda juda namunali qilingan mana qovoq ekish masalalarida paxta dalalari atrofida bir qarich yer qolmasdan juda katta ishlar amalga oshirilgan bundan tashqari yerdan samarali foydalanish jumladan dala chetlari kollektor devanaj tarmoqlari bo'ylarida mahsulot yetishtirish masalalari ham e'tibor markazida bo'ldi rometan tumanining qo'rg'on hududida istiqomat qiluvchi oila borki o'z tomorqa yerida anjir va anor yetishtirishning ilmini puxta egallashgan gulbahor opa va ashur aka salimovlar ham o'z ixtiyoridagi tomorqa yerlarini chin ma'noda daromad manbaiga aylantirishgani ishchi guruhi a'zolarida katta taassurot qoldirdi xususan senatorlar hududlarda aholi va tomorqa xo'jaliklarida yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qabul qilib olish saqlash va sotish borasida yaratilgan tizim faoliyati bilan ham yaqindan tanishdilar